Assalomu alaykum barcha-barchaga hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, sog'-salomat. Kecha bir akamizni Dushanbe tarafdan telefon qilgandilar, sharoitim og'ir, sog'lig'im yaxshi emas, ko'zlarim ko'rmaydi deb murojaat qilgandilar. Hozir mana Sarobshan shahriga bugun yetib keldilar. Hay mana hozir o'zlari bilan suhbatlashamiz, qani sog'liklari yu sharoitlari qay darajada og'ir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akam, sizlar yaxshimi? Sog'-salomat. Amakijon yaxshimisiz? Deymisizlar? Omonmisizlar, sog'-salomat. Qayerdan keldingiz? Biz Shartuz rayonining Savxo Sojiksondan 570 km'dan keldik. Ha. Amakijon, siz ham bo'lasiz murojaat qilgan? Ha, men bo'laman. Siz kimlar bo'lasiz aka? Hamsoya bo'laman. Hamsoya bo'lasiz, ha? Xo'p, nima qilyapti Amakijon sizga? Menga shu ko'zim masalasida ko'zim ko'rishi anov bo'lgan. Ya'ni doktorlarga bordim, anov qildim, ko'rishim yo'q. Ya'ni ko'rmaysizmi? Ko'rmayman, mana hojatxona. Yoki xirrami, qanchalik ko'rasiz? Hali hojatxonaga chiqishim qiyinlashib qolganman. O'sha uchun men Tojikistonda ko'rdim, hammasi O'zbekiston shahriga berishdi. O'sha tabobat qilib kelish uchun bir yordam qilsalaringiz degan umidda edim. Tushunarli. Hozir vobshe ko'rmaysizmi? Umuman ko'rmaysizmi, amakijon? Yo, sal ko'rasizmi, qanday? Endi salgina shu g'idetda bir yarim metr. Ko'rasiz. Qaro ko'raman. Qamir yuringchi. Akam qo'yib yuboringchi. Qani bir ko'ra olasizmi? Ha, bu tarafga yuringchi, mashina tarafga. Qani? Yuring, yuring. Yuring, yuravering. Bu necha yildan beri shunday ahvollasiz? Endi bu 1 yildan bo'lib qoldi. 1 yil bo'ldi, shunday. Oldin hojatxonaga borib o'zimni yetlab yotdim. Ha, tushunali. Oiladormisiz? Aka-ukalar bormi? Men oilam yo'q. Onam bilan yashayman. Onam 86 yoshda. Ammo o'zim birinchi guruhdan invalidman. Birinchi guruh, ha? Men birinchi guruh va ko'z tomonidan invalidman. O'shanga onam bilan birga yashayman. Endi bu mayda chuqur ishlarimizni singlimiz kelib yordam berib ketishadi. Ma'qul. Oiladar bo'lganmisiz oldin? Oiladar bo'lganman, endi shu ajrashganmiz. Har xil sabablarga ko'ra endi biz ko'zi ojiz odamlar kimga kerak? Ha, ma'qul. Hozir hozirgi zamonada o'zingizdan qoladigan gapni o'zi yo'q. Ma'qul. O'shanga hurmatli ukalar, akalar, opalar, singillar, sizlarga iltimos edi. Bir mana ko'zimga yordam bersalaringiz degan umidda kelgan edim. Doktorlar nima deyapti? Yaxshi bo'ladi deyaptimi? Doktorlar aytdiki, O'zbekistonga borsangiz dedi, inshaalloh yaxshi bo'lib ketadi deb. O'sha qo'yadigan anovlari o'sha manda topilar ekan. Tushunarli. Ana o'shanga bir yordam berib borsalaringiz degan umidda edim. Hozir ikkala ko'zingizni ham ko'rmaydimi yo bittasini? Ikkalasi ham ko'rmaydi. Ikkalasi ham ko'rmaydi. Ikkalasini davolatishingiz kerak. Ha, ikkalasini ham tabobat qilishim kerak. Ha, hozircha bir boshqa bir ko'z bittasini tabobat qilsak ham keyin aqni vaqt ko'rsatadi. Ah, xudo xolasa. Necha yoshga kirdingiz? Men 63 ga kirdim. Payg'ambar yoshiga kiribsiz, ha? Payg'ambar yoshiga. Xudoya yuzlarga kiring, salomat bo'linglar. Hay, xudo xolasa, mana aka-ukalarimiz ko'rib turishibdi, inshaalloh yordam berishadi degan umiddamiz amakijon. Shunga sizlardan umid qilamanki, yordam qilingizlar, nasib bo'lsa mendan qaytmasa Allohdan qaytadi. Hammamiz alhamdulillah musulmon farzandimiz. Hech kimni bunday qilmasin. İltimos endi sizlardan muhtojligim uchun men sizlarga kelib murojaat qilyapman. İltimos endi aka-ukalar. Apalar, ukalar, xishtaborlar, musofir yurgan yurtda yurganlar hammalaringiz rahmat. Bir yordam qilib yuborsalaringiz, mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Nasib bo'lsa bolalaringizni yaxshiliklarini ko'ringizlar. Topkanlaringiz nima ekan niyatlaringizda shunga erishsizlar. Aytganingizga sendoy. Akam bular. Xo'p, siz olib keldingiz, ha? Men olib keldim, starashim. Sizga ko'p telefon qilib, sizga gaplashib olib keldim bu vaqtda. Sizni bir murojaat bilan qiynalib yuribdi. Anchadan beri kuzataman, juda qiynalib qoldi bu inson ham. Odam bu yerda olib yurmasa bir yerda yura olmaydi. Shuning uchun men olib keldim. Agar pullardan kelsa, shuncha odamlar, o'tmasilar, bir yordam berib yorsa deyman. Yuzini operatsiya qilish kerak O'zbekistonga dedi. 40 ming so'm pul so'ragan. 40 ming so'm, ha? 40 ming so'm. 4 ming dollar deganmi? Ha, ikkita ko'zgada. Ha, tushunarli. A bu keyin sharoitlar hozir nima hisobidan bo'lyapti? Amakijon, pensiya olasizmi? Pensiya yashashimiz pensiya. Qancha olasiz? Ha, pensiya 500 so'm pul olaman. Ha, tushunarli. Xolam ham olarlarmi? Ha, onam ham oladi. 320 mi?
Tekte koşunun anaolar digendik, misafirler anaolar yordam kuturadı. Makul. Otun çöp uyak uyaklarımız gen. Çünali. Hay xudolar sen mansi yaxshi bo'ladi, diqqat bo'lmay mana dunyoda ehson qiladigan xayrxoh odamlar juda ham ko'p, xudo xolasa yordam qilishadigan umiddamiz amakijon, xudo xolasa. Shu aqibatda duo qiling esa. Iloy amin. Mana shu bizni hurmat qilib nazarga olib kameramizni ko'rgan yigitlarga, aka ukalarimiz, opa singillarimizga, musofir yurtda yurgan kishilarimiz, sag'ir-sug'urlarga sağır sığırlarına, beyve beşerlerine, yani cami ümidi var, bandalar yordam kıganlarına, hammalarına demeyi ki niyetleri bulsa, şuna yaşayıp, bollarını boşuna, koş bulu, tuy, tamaşa, arzu ümidiye yetişirken Allah'dan iltimas kılardım. Amin. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.